Yomg'ir. Yomg'ir tomchilari ko'kka payandoz. Men bugun alamdan yozyapman biroz. Siz ham qo'shilasiz, qilib sal ixlos. Ko'lmaklar sanog'i ortib ketyapti. U ko'lmak chetda emas, to'g'ri asfaltda. Shoferlar tushunar dardimni qiyg'os. Men bugun alamdan qildim. Hay Yunus. Qarang, so'zlarimni quyib aytaman. Bularni yurakdan tuyib aytaman. Jizzaxdan Forishga siz ozroq yuring. Hammasini bilib aytaman. Har bir yamalarda nafrat alam bor. Kimga jahl qilar, kimgadir izhor. Lavozimda turgan, ey aziz do'stim, ichki yo'llar tamom bo'ldi-da zinhor. Asfaltlar sanog'ini sanamay qo'ydik. Yerga hatto kulib qaramay qo'ydik. Qarasak kimgadir nafratlar izhor, Forishni yo'llari dabdalada xor. Xachabi ichki yo'l chiroyli bo'lsin. Sentr kichigul sal to'g'ri bo'lsin. Yurganda odamlar bir kulib qo'ysin, Forishni yo'lini to'g'ri qilaylik. Sherim boshida men yomg'irdan boshlab, alamli dardlarim sizlarga tashlab, balkim eshitmassiz, balkim yon boshlab, Forishni yo'lini to'g'ri qilaylik. Yangi hokim keldi. Salom bobojon. Eshiting so'zimni, bo'ling jonajon. Yurt uchun yongandur g'azzoli Bahrom, siz ham bo'ling endi, bo'ling bobojon. Bir tuman taqdiri sizgadir bog'liq. Sizni doim qo'llab tursin xaloyiq. Forishni yo'lini bir bala qilaylik. Forishni yo'llari dabdala biroz. Ko'pini so'ramam. 75 mil emas. Ichki yo'l atiga 2 mil chiqar. Forishni mart degan men o'g'loni mening shu so'zimni har haq deban chiqar. Yomg'ir tomchilari tomdi-da biroz. Ko'pga kerak axir qilmaylik tannoz. Bizga ichki yo'llar dabdala bari, sher bilan aytyapman undan ham nari. Ey hokim bobojon ko'rsangiz agar, bir shoir telbaman, xastaman mayli. Lekin shu yo'llarni sal to'g'ri qiling, men sizga oshufta dil etay mayli. Shuncha sherlarni men kimga o'qidim? Bittada yurakdan, darddan to'qidim. Dardi bor odamlar shoir bo'ladi. Bilinglar, shoirlar erta o'ladi. Nega? Nega tashvishlardan qilmaylik nola? Bariga ko'ndik-ku, chidadi bola. Bugun ochilmaydi asfaltda lola. Iltimos Forishni to'g'ri qilaylik. Yo'llariga bir bor qarab qo'yaylik. Ichki yo'lni video qilib chiqqanda ko'plar aytdi, bo'lmaydi, to'xtagin dedi. Bekor to'xtamayapman men ham o'shanda. U yo'llar hali ham odam bo'lmadi. Shodon kulib aytdim dardimni mana. Ichki yo'llarni xo'p chetga suraylik. Forishda o'zi oq bitta sentralni, o'sha yo'lni ham biz to'g'ri qilaylik. Bilmayman, tumanmi yoki bir qishloq? Qishloq qashshoqlardan iborat nomoq. Sherimdan adashsam siz kuling, biroq Forishni yo'lini to'g'ri qilaylik. Tanqidni kelajak mevasi dedik. Ko'p gapni aytib on boshimiz yedik. Shu safar boshimni kundaga qo'yib, aytyapman shu yo'lni to'g'ri qilaylik. Bolalarga imkon yo'q, undan-da nari. Peshoxot chizilmas yana sal beri. Peshoxotni ko'rmas shoferlar qani? Mehmon kelsa agar kuladi chunon. Meni arab denglar yoki yunon. Forishni yo'lini to'g'ri qilaylik. Yo'lga murojaat deb chiqardim shuni. Balkim siz ko'rganda kularsiz buni. Men mayli ko'nikib yashayman barin, boshidan telbalik san'atdir. San'at hunarim. Bo'ldi, men she'rimni yakunlay endi. 3 minutdan oshdi, dardim ko'rgani. Gapirsam gaplar o'q ko'pdira biroq, Forishni yo'lini to'g'irlaylik. To'g'irlaylik, ha, bir balalar xullas, she'r tugadi-da. Charchamanglar, bo'lmasam she'rimni tugata olmasdim. Iltimos sizlardan. Videolar tarqalishiga sal o'zlaring hissalaring qo'yinglar. Forishning sentralni yo'li bor. O'zi eng tor hudud Forishda. Misol uchun zomin baxmalarga qarasanglar unaqa emas-da, akalar. Sal harakat qilaylik, Forish uchun yonaylik. Bu millat taqdiri, bir yurt taqdiriga qudun qaraylik. Biz o'zimizni o'zimiz aldab qo'yapmiz. Erta kelajak avlod bor. Charchamanglar.